Assalomu alaykum. Men ismim Muradova Dildor Qobilovna. Men bu o'quv kursiga kelishdan oldin o'zimga bo'lgan ishonchsizlik, xavotir, insonlar bilan muloqotda, xatti-harakatimda xatoliklar borligi, kuchli depressiya holatida kelgan edim. Bu yerga kelib, shogirdlik kursidan olgan bilim va tajribalarim tufayli hayotimdagi ko'p narsalarni o'zgartirishga muvaffaq bo'lyapman. Tushunib yetdimki, har qanday tajribadan o'tmagan ilm bilim bo'la olmaydi. Bu yerda o'rgangan ilmimni o'zimni hayot faoliyatimda foydalanib, tajribadan o'tkazib, bilimga aylantiryapman. Demak, men hayotimdagi har xil muammoni birin-ketin yechib turib, kasbiy va inson kamolotiga yetishga harakat qilyapman. Bu yerga kelganimdan men juda ham xursandman. O'zim uchun yaxshi motivatsiya, yaxshi ustoz topdim deb o'ylayman va bu inson bilan bilim darajasi yuksakligi uchun kelajakda ham ustoz shogird an'anasini davom ettirib, birgalikda hamkasb sifatida ishlab, o'z faoliyatimni davom ettirmoqchiman.